Assalomu alaykum azizlar, dunyo bo'ylab telekanalida efirda biz dasturi yana o'z ishini boshladi. Har doimgidek barchaga havo kayfiyat hamrohligini tilagan holda qadrdon hamkasbim Fayzida Muhiddinov hamda men Gulhayo Ergashova yana xonadoningiz mehmonimiz. Assalomu alaykum deymiz dunyo bo'ylab telekanaliga hamrohlik qilayotgan barcha qadrli yurtdoshlarimizga. Demak, bugun ham sizni zeriktirib qo'ymaslikka harakat qilamiz. Ko'rsatuvimizdan o'rin olgan rang-barang mavzudagi sahifa hamda lavhalarni taqdim etishga tayyor holatda turibmiz. Undan tashqari ko'rsatuvimizdan suhbat ham o'rin olgan va siz uchun foydali ma'lumotlarga boy bo'ladi bugungi dasturimiz. Biz boshladik. İlim fanga qaratilgan e'tibor taraqqiyot sari qo'yilgan ilk qadam hisoblanadi. Bu borada esa yoshlarimizda katta imkoniyatlar bor. Fikrlaringizga men ham qo'shilaman. Umuman olganda qaysidir bir sohani rivojlantirmoqchi bo'lsa, yoshlarimiz o'zlarida qandaydir startup loyihalari bo'lsa, mana shu sohani takomillashtirish uchun ularga imkoniyatlar yetarlicha va qo'llab-quvvatlaydigan yoshlarni qo'llab-quvvatlaydigan tashkilotlar ham talaygina o'z g'oyalarini, o'z rejalarini bemalol amalga oshirishlari mumkin. Albatta, kashfiyotchi yoshlar sahifamizning bugungi qahramoni ham kimyo texnologiyalar yo'nalishida o'z ilmiy faoliyatlarini olib bormoqdalar. Hozir shu haqda tomosha qilamiz. Bugungi kunda mamlakatimizda iqtidorli yoshlarning innovatsion texnologiyalarni o'rganishi va ular asosida ilmiy izlanishlar olib borishi uchun barcha qulaylik va sharoitlar yaratilmoqda. Xususan innovatsion rivojlanish vazirligi huzurida tashkil etilgan Yoshlar akademiyasi ham ilm-fan vakillarining innovatsion g'oyalarini qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi. Ayni paytda Yoshlar akademiyasining 2000 ga yaqin a'zosi bor bo'lib, ular bu yerda turli yo'nalishlarda ilmiy ishlar olib borishgan va ularning ko'pchiligi startup loyihalariga ega bo'lgan. Bugungi lavhamiz qahramoni O'zbekiston kimyo-farmatsevtika ilmiy tadqiqot institutining kichik ilmiy xodimi Laziza Tursunova ham akademiya a'zosi bo'lib, u farmatsevtika yo'nalishida ilmiy ishlar olib bordi. Uzoq izlanishlardan so'ng yosh tadqiqotchi dorivor o'tlar asosida yuqori va samarali diuretik dori vositalarini qidirish bo'yicha EcoSteam yangi diuretik dori vositasi loyihasini yaratishga muvaffaq bo'ldi. Hozirgi kunda butun dunyoda hamda o'zimizning respublikamizda surunkali kasalliklarning soni ortib bormoqda. Yurak qon tomir kasalliklari, jigar xastaliklari, nefritik sindromlarni misol qilib olsa bo'ladi. Bu kasalliklarda asosan peshob haydovchi dori vositalaridan doimiy ravishda foydalaniladi. Peshob haydovchi dori vositalari ko'p hollarda sintetik yo'l bilan olinadi. Sintetik dori vositalarini doimiy foydalanish organizmga qo'shimcha, demak, turli ta'sirlarni, zararlarni keltirib chiqaradi. Shu muammolarni bartaraf etish uchun organizmni sog'lom holatini saqlab qolgan holatda peshob haydovchi ta'siriga ega bo'lish uchun biz o'zimizda yetishtirilgan mahalliy dorivor o'simliklar xomashyolari asosida EcoSteam dori vositasini ixtiro qildik. Diuretik dori vositalari organizmda suyuqlik yig'ilib qolishi bilan bog'liq bo'lgan, ayniqsa surunkali kechadigan yurak-qon tomir patologiyalarida kasalliklarni davolashda qo'llaniladi. Ammo bu dori vositalar asosan sintetik yo'l bilan olinadi va shu bilan bir qatorda nojo'ya ta'sirlarga ega. Shu muammolardan kelib chiqqan holda yosh tadqiqotchi Laziza Tursunova EcoSteam diuretik dori vositasini asosan O'zbekistonda o'sadigan 8 xil dorivor o'tlar kombinatsiyasi asosida yaratishni maqsad qildi. EcoSteam dori vositasini yaratishda dastlabki izlanishlarni biz O'zbekistonda o'sadigan dorivor o'simliklar bilan tanishishdan olib bordik. Ilmiy izlanishlarimizni bir nechta o'simliklarni tanlab oldik. Dastlabki bosqichda 16 ta o'simlikni tanlab oldik hamda ularni peshob haydovchi xususiyatini klinik oldi sinovlarini o'rgandik. Eng faol peshob haydovchi xususiyatiga ega bo'lgan 8 tasini tanlab olib, undan biz demak, quruq ekstrakt olib, dori forma yaratishga harakat qildik va bu olgan 8 ta o'simlik majmuasini EcoSteam deb nomladik. EcoSteam dori vositasi o'simliklardan tayyorlangani uchun mutlaqo bezarar, nojo'ya ta'sirligi ega emas. Surunkali kasalliklarda foydalanilganda o'zidan keyin kumulyativ xususiyat bo'lib, demak, nojo'ya ta'sirlar ko'rsatib qolmaydi, asoratlar qoldirmaydi. Homilador ayollarda, mana peshob haydovchi dori vositalariga bo'lgan ehtiyojda, yosh katta kasalliklarda, yoshlar orasida uchraydigan kasalliklarda
Bu preparatdan doimiy foydalanish demak yordam beradi. Ham organizmdagi ortiqcha suyuqlikni haydashga yordam beradi, hamda surunkali foydalanilganda sintetik dori vositalariga nisbatan yumshoq ta'sir qiladi. Afzal tomonlari avvalo iqtisodiy tomondan mahalliy dorivor o'simliklardan o'zimizda ishlab chiqarilgani uchun chetdan kirib kelayotgan shu xususiyatga ega bo'lgan dori vositalariga nisbatan ancha 20-30% iqtisodiy samara keltiradi. Yosh olimaning ushbu loyihasi bo'yicha tajriba sinovlari va klinik oldi tekshiruvlari o'tkazildi. Ayni kunlarda olingan ekostim kapsulalari klinik tadqiqotlarning birinchi bosqichi tadqiqot instituti qoshidagi shifoxonalarda olib borilmoqda. Klinik sinovlar o'tkazilgandan keyin kapsula dori shakli yaratilib, unga ham kerakli me'yoriy hujjatlar asosida sifat nazorat tahlillari hamda klinik oldi sinovlari o'tkazildi. Bundan so'ng bu olgan natijalarimiz asosida korxonada sanoat tajriba nusxalari yaratildi. Va demak ilk bora bu preparatimizni O'zbekiston Respublikasi Intellektual mulk agentligi patenti bilan himoyalandi. Korxona bilan birga olingan sanoat tajriba nusxalarimizni kerakli me'yoriy hujjatlari bilan birga farmakologik qo'mitaga klinik sinovlarini o'tkazish uchun topshirdik. Hamda o'zimizning preparatimizni ekostim preparati bilan 2020-yil Innovatsion vazirligi tomonidan o'tkazilgan ko'rgazmada ishtirok etdik. U yerda tijoratlashtirishgacha tayyorlash bo'lgan loyihalar ichida ekostim preparati bilan g'olib chiqdik. Respublika urologiya markazida hamda birinchi shahar klinik shifoxonasida hozirgi kunda klinik sinovlar o'tkazilyapti. Bugun yurtimiz yoshlari orasida Laziza singari iqtidorlilar ko'p. Ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash zamirida esa mustaqil, o'z g'oyalari bilan yurtimiz va jahon maydonida munosib o'rin egallay oladigan shaxslarni tarbiyalash yotadi.